Xonadoningiz va qizingiz sarposi uchun eng sifatli ko'rpacha qidiryapsizmi? Aynan bu video siz uchun. Aynan shu komplektimiz narxi qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Komplektimizda 6 tadan 18 ta ko'rpacha, 8 tadan 24 ta yostiq qilib berilgan. Ko'rpachamiz 3 xil varianti, 3 xil narxda. Aynan bu ko'rpachamiz uzunligi 3,5 metrli. Ichiga toza 7 kilo paxta solingan, qovoqlari 8 qovoq qilingan, paxtalari ham juda sifatli paxta solingan. Yostiqlari o'zi bilan bir xilda qilib, ikki tarafli qilib berilgan. Aynan bu ko'rpachamiz xuddi shunaqa размер da, ichiga 7 kilo paxta solingan, yostiqlari o'zi bilan bir xilda qilib, ikki tarafli qilib berilgan. Bu ko'rpachamiz eng sifatlilaridan, xuddi shunaqa размер da, 3,5 metr, ichiga toza 7 kilo paxta solingan, qovoqlari 8 qovoq. Yostiqlari o'zi bilan bir xilda qilib, ikki tarafli. Общий komplekt narxi 18 ta ko'rpacha, 24 ta yostiq mijozimizga 13 million 300 ming so'mga to'g'ri kelgan. Shunda bir dona бордовый ko'rpachamiz narxi 440 ming so'm, bir dona yostig'i narxi 125 ming so'm. Elektr свет li ko'rpachamiz bir donasi 530 ming so'm, bir dona yostig'i narxi 160 ming so'm. Коричневый ko'rpachamizni bir donasi 630 ming so'm, bir dona yostig'i narxi 180 ming so'mga to'xtaydi. Sizlarga ham aynan shunaqa sifatli ko'rpachalar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaring mumkin. Доставка miz O'zbekiston bo'yicha bepul. Narxlar sizga ma'qul keldimi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring.